O'z vaqtida farzandiga tarbiya bermagan ona dilvayron bo'lib jazosini tortadi. Hikoya bunday. 3-5 yoshli bir go'dak qo'shnisining uyidan tuxum o'g'irlab onasiga olib kelib beradi. Harom halolini bilmagan johil ona tuxumni bolasi qo'lidan olib unga "Mening aqlli o'g'lim, senga ofarin" deb peshonasidan o'pdi. Bola shu kundan boshlab har kuni yoki kunora qo'shnisinikidan tuxum o'g'irlab chiqa boshladi. Yillar shu tarzda o'tdi. Bola yoshiga qarab o'g'irlikni davom ettirdi. Tuxumdan tovuqqa, tovuqdan xo'rozga, xo'rozdan qo'yga o'g'irlik qilib haromzoda bo'lib yetishdi. Avvalgi tuxum o'g'risi bo'lgan bola ashaddiy kazzob o'g'riga aylandi. Chidab bo'lmas bir holatga keldi. O'g'rilik, kazzoblik bilan yurib, bir kun juda qabih jinoyat qilib qo'ydi. Qonun uni o'lim jazosiga mahkum etdi. O'g'lining o'limga mahkum etilganini eshitib, ona adliya mahkamasiga keldi va faryod qila boshladi. Yuzini tirnab, sochini yulib yig'ladi. "Mening bu hayotda o'g'limdan boshqa hech kimim yo'q. Unga omonlik bering, ozod eting" deb yolvordi. Qamalgan yigitdan so'radilar: "Sening oxirgi istaging bormi?" Avvaldan hukm etilganlarning so'nggi arzlarini eshitish odat bo'lgan. Shuning uchun undan ham so'nggi arzini so'radilar. Mahkum bunday dedi: "Bir kichik tilagim bor. Suyukli onajonimning muborak tillarini o'pishni istayman. Shul istagimni qondirsangiz." Mahkumning istagini ado etish uchun onasi uning oldiga kelib: "Suyukli o'g'lim, senga marta tilimni o'pganingni men bir ko'ray" dedi. O'g'ri yigit onasining tilini tishlari orasiga oldi da qattiq tishlab onasining tilini qaychida keskanday uzib oldi. Til tap etib yerga tushdi. Shu yerda to'planganlar "voy voy" deb yuborishdi. Bu bola muncha qattol, shuncha jinoyatlarni qilmagani yetmagandek onasining ham tilini uzib oladimi deb hayratlandilar. O'limga mahkum bo'lgan yigit: "Ey, bu yerda to'plangan insonlar, bilmay bekorga ajablanmang. Mening hozir o'limga mahkum bo'lishimga sabab bu yomon tildir. U meni shunday qildi." Hamma ta'jubda. Yigit davom etdi: "Men go'dakligimda qo'shnimning uyidan tuxum o'g'irlab kelganimda ona menga ofarinlar aytib peshonamdan o'pgan edi. Agar o'shanda meni tarbiya qilib o'g'irlikdan qaytarganda bugun bu o'lim jazosi berilmas edi" dedi. Izoh va o'git: "Ey Alloh degan qardosh, ey haq yo'lchisi, bu hikoyada Allohning adolati tajalli etganini ko'ramiz. Bu johil ona farzandiga harom halolni farq etishni o'rgatmasdan, aksincha o'g'irlik qilishga yordam berib, qaroqchilikka tashviq etgani uchun ham farzandi tomonidan o'ldirildi. Tili kasofatiga qoldi. Bunday johillik va harom halol nimaligini bilmay ona bola boshiga yetgan bu musibatlardan ibrat olish uchun dinga yuz o'girmoq kerak. Dindor bo'lish rohatda yashash degandir. Din insonga harom, halol nimaligini o'rgatadi. Halol jannatga olib boradi. Harom esa jahannamga olib boradi. Din hamma insonlarga saodat yo'lini ko'rsatadi. Allohning amrlari, buyruqlari, taqiqlari din orqali bilinadi. Bu hikoyada bola tarbiyalash eng buyuk bir masala ekanligi bayon etilmoqdadir. Bolasini o'g'ri bo'lishiga ofarin, mening aqlli o'g'lim degan ona sababchi bo'lib qoldi. Bolalikdagi noma'qulliklar rivoj topib, oxiri yigitni o'ldirdi. Bularning bari dinsizlikning bergan jazosidir. Dindor odam haromdan qochadi, o'zini ehtiyot qiladi. O'g'irlik eng katta haromdir. Dinimizda o'g'irlik qilganning qo'li chopiladi. Uning jazosi shu. O'ylab ko'rsang, o'g'irlik juda yomon ishdir. Din shunday deb o'rgatadi. Hikmatlar xazinasi.